Ikkita 14 Pro aksiya narxida qilib beraman. Holatlari yaxshi, mana bitta artib, zo'r holatda ikkalasi ham. Bitta qaro цвет idan, bitta purple цвет idan. Holatlari yaxshi, zo'r turibdi. 256 talik, 70 ёмкость da, 128 talik, 71 ёмкость da, hamma joy ideal, ochilmagan, usta ko'rmagan состояние da, zo'r состояние si. Ikkalasi ham sim kartali versiyada. Regionlarini bilmadim, lekin regioni qiziq bo'lsa, bitta ko'ringlar videoni. Ko'p odam region so'raydi, lekin regionni umuman qizig'i yo'q. Корейский regionda ekan. Xo'p. Dubay yo'q, adashmasam, Birlashgan Arab Amirligi bo'lishi kerak, adashmasam, 256 talik. Hamma joy родной bularni. Narxini o'tkazish kerak emas hech. Narxini bitta bosib yuboramiz, братула. Videoni cho'zib tashlaymiz. 475 dollarga, 455 dollarga sotuvga qo'yamiz. Aksiya narxi, haqiqatdan aksiyamiz, aksiya. Summalari zo'r, holatlari zo'r, ochilmagan, ideal holatda. Ko'ringlar, trading xizmati orqali ham o'zlaring telefonlaring yaxshi bo'lsa, holatlari hisoblab qo'yaveramiz. Mana artib чётко qilib qo'yibman. Zo'r holatlari. Ikkalasi ham нок состояние si. Shu ёмкость pastligi uchun summa ham past bular. Lekin ёмкость ni man aytaman, bu 71 ёмкость ham чёткий bo'ladi, batareykasiga ham garantiya beriladi. Mana shu ёмкость larga ham garantiya bor, Phonexda bilasizlar. So'ringlar, zo'r summa.